Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Xudo xolasa sizlar bilan Usta Asadbek. Akalar, juda ko'p tushib turgan savollardan bittasi sementovoy tegalarimizdan narxi nech pul deb juda ko'pchilik so'rashyapti. Akalar, bugun shuni ko'rib o'tamiz. Xudo xolasa, akalar, vodiy, voha, Toshkentda boshqa narx bo'ladi. Vohada akalar katta kichigi boshqa, Toshkentda ham katta kichigi boshqa holatiga qarab, vodiyda akalar katta kichigini narxi 130 ming so'm qilib belgilab qo'yganmiz. Nimani sababiga? Akalar, o'zimiz vodiydamiz, Qo'qondan, shunga narxlar ozgina nima bo'ladi? O'rtacha narx bo'ladi. Arzon ham emas, qimmat ham emas, o'rtacha narx. Xudo xolasa 130 mingga katta kichigi shkaturkasi 30 mingdan 35 ming so'mgacha bo'ladi. 1 kvadrat metri tiyagamizdan narxi 130 ming so'm. Akalar, Toshkentda esa akalar Xudo xolasa 130 mingdan 150 minggacha bo'ladi. Uchastkani holatiga qarab belgilanadi narxlar. Vodiy 130 ming, Toshkent 130 mingdan 150 minggacha bo'lsa, voha 150 minggacha, 200 minggacha bo'ladi. Nimani hisobiga bunaqa bo'ladi akalar? Unaqa bo'lishi, biz akalar vodiydan vohaga salkam bir kunda yetib boramiz. 700-800 kilometr yo'l bosib boramiz. Shuni hisobiga bo'ladi. Tiyagalari hammasi ham haliga bunaqa haliga ixcham bo'lmaydi. Erta katta gullar tanlanadi. Shuni sababga 150 mingdan 200 minggacha qilib narx belgilab qo'yganmiz. Xudo xolasa, akalar, buni ichida bu narsamiz har doim bilasizlar, o'yinchoq bo'ladi. Bitta derazada 4 ta bo'ladi. Bu narsamiz ham 1 metrga yuradi. Bu ham 130 ming bo'ladi. Masalan, vodiyda qilyapti turgan bo'lsa, 130 ming so'm bu ham bo'ladi, akalar. O'zinglar uchun bitta foydali ma'lumot, akalar. Ko'p ustalar mana shu narsani ikkala tomonini отдельно 1 metrdan o'lchayapti ekan. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Bu sploshni bitta o'lchanadi. Mana bunaqa delalarga, mana betga tarov tushgan, shunaqa delalar shetga ham dela qilinsa, ustalar ko'pi ikkita tomonga olyapti ekan. Ikkita tomonga olsa, u bo'lmaydi, u ozgina haromga aralashib qolgan bo'ladi. Xudo xolasa, o'zinglar uchun sal bilib o'tib ketasizlar. Xudo xolasa, bu uchastkamizga ham chiroyli, xudo xolasa, skromli gullar tanlanib, xudo xolasa chiqarilyapti. Xudo xolasa, pardoz ishlari bo'lgan bu fasadni darvozaxonasiga tushirilgan. Xudo xolasa, betda uchastkani chizmasi bo'yicha ketyapti. Xudo xolasa, bu darvozaxonamiz chizma bo'yicha bo'lar ekan. Xudo xolasa, sekin boshlangan. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin. O'ta bir chiroyli qilib chiqazib qo'yibdi. Bu sementovoy tiyagamizning tigida reykani orasida ani ko'rishinglar mumkin. Har bir 10 sant 15 santiga duvilma qoqilib, karkazni qilib o'ralgan, ko'rishinglar mumkin. Bundan sementovoy tiyaga tushib ketish, bilmadim, tushib ketmaydi. Xudo xolasa 50 yil garantiyasi bilan qilinadi. Rasvollar urilgan, yetilishi kutilmoqda. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin. Har bittasining orasida karkazni qilib o'rab qo'yilgan. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin. O'ta idealniy qilib. Ko'cha tomonimizdan ham, ko'cha fasadimizdan ham ishligi ancha tugallanib qolgan. Xudo xolasa, ko'p joyini fardozi qoldi. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xolasa, o'ta chiroyli chiqyapti. Xudo xolasa, taroq tushsa bo'ldi, bitta etdan mana shu burchidan tushib, darvozaxonani aylantirib, bitta chistovoy sepib yuborilsa, xudo xolasa bitadi. Keyin ashetka bitta gul ishlab beramiz, chiroyli qilib, xudo xolasa. Keyin bitta chistovoyni sepib yuboramiz. Undan keyin bitta to'liq videosini qo'yamiz. Bu uchastkamizda tunki fonni bilsanglar, ideta bir o'tgan yil yoz oylarida qilib berib ketganmiz. Xudo xolasa, darvozaxonasini ham, travertini ham xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa. Bu uchastkamizda akalar kichkina gullar 130 ming, katta gullar 150 ming qilingan. Nega? Mana uchastkani suvog'i anchagina qiyshiq, mana shu bardak holatdaligi uchun shunaqa bo'lingan. Uchastkani suvog'i mana shu ko'rinib turgan bo'lsa, mana shu qilib yuborishgan akalar. Haligi reykani yopishtirsa ham ideta haligi ancha o'ynab ketib qolgan, amalniy bo'lib ketib qolgan. Shuning uchun shunaqa narx tanlanganda, xolasa chiroyli qilib. Tepa kamizlarimiz 40 lik, mana ular 35 lik, xudo xolasa belidagi taroqlar ham 40 sm bo'lgan. Derazaning cheti har doimdek 20-25 sm bo'lgan. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin. Mana yon tomonida ham ozgina ishimiz qolgan. Xudo xolasa, yon tomoniga ham xudo xolasa betga ham chiroyli qilib nimalarni ramkalar tashab, o'rtasiga bilan qilib beramiz. Xudo xolasa, bu tomoniga отдельный dizayn tanlab qo'yilgan. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin.
bu uchastkamizda birinchi etajni polniy xudo xolasa belang qilib beramiz. Xudo xolasa ko'rishinglar mumkin. O'zgacha dizayn asosida bo'ladi. Bitta bizga xalaqit bergan narsa gaz turba bo'ldi. Xudo xolasa mana shu gaz turbani ham bir yog'li qo'ysak, xudo xolasa chiroyli qilinadi. Xudo xolasa ish chiroyli ketyapti. Ko'rishinglar mumkin. Chiroyli qilib qilinyapti. Xudo xolasa ko'rishinglar mumkin. Idealniy qilib beryapmiz. Kim uyini semetoy tiyaga travertin, tunkafon, sokol xizmat bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga bexijolat aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa chiroyli qilib, sifatli qilib beramiz akalar. Kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Bundan-da boshqa ishlarimiz, boshqa turdagi ishlarimizni ham xudo xolasa qo'yib borganmiz. Ko'rib bexijolat ko'rishingiz mumkin.